Cho'zbek Yevropada ayiqlarni makoniga tushib qoldik, o'rtoqlar. Hozir qaranglar. Bu yoq ayiqlarni zonasi. Bu yoqda ko'radigan bo'lsanglar, hech narsa mumkin emas. Na suzish yoki ovqat pishirish, chodir to'shash, даже skuterda yurish ham mumkin emas ekan. Hozir biza yo'limizni mana bunday tog'ni aylanib, ya'ni mana shunaqasiga ketishimiz kerak bo'ladi. Hozir biz taxminan mana shu yerdamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir bu yoqda полный ayiqlarni zonasi ekan. Qaranglar bu yoqni. Ko'lni ko'ryapsizlar o'zinglar. G'alatiligini, и buni qaranglar, tog'ni. Ayiqlar mana shu tog'da bo'lishi kerak o'zi aslida, menimcha. Ayiqlar 100% mavjud ekan bu hududda. Endi biz hozir mana shu yo'ldan ketishimiz kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa, bu yo'ldan yurmayam deb qo'yibdi-da, chunki qizil zonada bu hozir. Piyodalar yo'ldan yurish mumkin, mana sariq zonada. Aha. Bu qizil zona. Ayiq bo'lish ehtimoli bor Ayiq deb bo'lish yozilgan. Ehtimoli bor, lekin iloji boricha yurmaganimiz ma'qul-da, chunki tog'dan chiqib kelishi mumkin. Qayerdan chiqib kelishini biz bilmaymiz-da, chunki ko'rayotgan bo'lsangiz, o'ralmagan hamda bir nima deydi, ayiq чтобы o'tolmaydigan qilib o'ralmagan. Hamma mashinada ko'ryapsizlar. Bitta biza piyodamiz, eng kamida velikchilar yuribdi. Velikdan ham qutulish mumkin, lekin piyoda bo'lsanglar juda ham qiynalasizlar. Hozir nima qilamiz? Mashina to'xtatib ketamizmi yo piyodami? Piyoda ketamiz o'zi. 3-4 kilometr bu. Tez tez. Shu paytgacha mashinadan yo boshqa narsadan foydalanmaganmiz, lekin ayiq реальный bor, o'rtoqlar. Ayiq bilan hazillashib bo'lmaydi, тем более yovvoyi ayiq. Agar sizlarni ko'radigan bo'lsa yoki ovqat hidini sezadigan bo'lsa, sizlar bilan hazillashib o'tirmaydi. Bizani shunaqa поддержка qilib turinglar. Hayotimiz 50 ga 50 bo'lsa ham, g'ururimiz undan ham baland. O'zbekiston, olg'a!